Assalomu alaykum hurmatli janoblar va xonimlar, Kamin Elmurod Haqnazarov va siz meni YouTube kanalimdasiz. Do'stlar, Voydo Temurodning navbatdagi soni xonadoningiz mehmoni. Bugungi Voydo Temurodning navbatdagi sonini boshlashdan avval sizlarga yonimdagi har doimgidek Bahodir Orifjonovni eslatib qo'ymoqchiman. Bahodir Mr. Baha kanalini admini, direktori. Xullas kalom do'stlar, dunyoning qatida bo'lsalaringiz ham, qanaqa kayfiyatda bo'lsalaringiz ham, ish, o'qish, qatdan bo'lsa ham uyga kelib, YouTube'ga kirib bir dam olamiz. Qani nima bor ekan deb yoki shu smart televizorlaringiz yoqqaningizda mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsalaringiz, hammalaringizga faqatgina yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bizning kanalning maqsadi sizlarning kayfiyatlaringizni ko'tarish. Bizning kanalda kimdir g'ibat, kimdir bir yomonlash, kimdir nima, unaqa narsadan yiroq, aksincha faqat pozitiv kayfiyat ulashish. Like, podpiska bilan bizni qo'llab-quvvatlayotgan barcha bizni jaydari tomoshabin muxlislarimizga, qadrdonlar do'stlarimizga alohida rahmat aytamiz. Nima deysiz shu gapimga? To'g'ri, alohida like bosayotgan o'sha Kualda, Shlakablog, Pilisos, anu hali Rexona shampunni bo'shagan idishi bilan, yarimta kichini bilan, Galgari simi bilan bosayotgan alohida like bosayotganlarga alohida tashakkur. Kamerani shtativlari bilan, zaryad qilayotganini qo'rqdi bular deyoldim. Baqacha o'shalar bilan bosilayotgan layklar uchun alohida rahmat. Xullas kalom do'stlar, bugungi mehmonimiz o'ta jiddiy mehmonlardan biri. Hozir sizlarga eslatib, tanishtirib o'taman. Xullas kalom, bugungi dasturimiz mehmoni sportsmen, o'zbek boksyorlarining ichida o'zini o'rniga ega bo'lgan ajoyib bokschi. Olimpiadada bronza medalini sohibi va Osiyo chempionatida kumush medalini qo'lga kiritgan o'sha mashhur boksyorimiz Rustam To'laganov. Mashinaqa ketadi. Ladies and gentlemen, welcome to boxing ring rider. Rustam To'laganov. Xullas kalom, Rustam To'laganovning nomerini topganmiz do'stlar. Rustam To'laganov bilan telefon qilish g'oyasini kelib chiqishini sizlarga tarixini aytib o'taman. Bundan bir 4 yil avval plus minus ko'rsatuvida Dilshod akam Rustam To'laganovni taklif qilgan va men o'sha yerda ko'rgan masalaringiz hazilda ko'tarilmasa kerak deb o'ylaganimda, lekin Rustam To'laganovni juda ham bir hazilga moyilligini ko'rib qoyil qolganman. 91 yil tug'ilgan, 8-oktyabr adashmasam. Xullas kalom, hazilni ko'tara oladi. Hozir endi so'rab ko'ramiz oxirida. Qo'yaylikmi, qo'ymaylikmi, endi suhbatdan keyin o'zlaringiz guvoh bo'lasizlar. Rustam To'laganovga videoning boshidan boshlab uzrimizni aytib qo'yamiz, vaqtini olamiz, chunki endi Rustam To'laganovdan albatta so'raymiz, chunki sportsmenlarimizni har qanday ko'rsatuvga chiqarib yuborish ham noto'g'ri. Yo'q, mayli desa qo'yamiz, bo'lmasa xafa bo'lish yo'q, qo'ymaymiz. Tomoni Voydo Elmurod proyekt tarixida ikkinchi sportsmen, birinchisi Nursulton Ro'ziboyev MMA jangchisi, ikkinchisi jiddiy. Xullas kalom, vaqtni cho'zmaymiz. Bizda Rustam To'laganovning nomeri bor. Rustam To'laganov boks deb yozib qo'yganman. Kecha topildi nomerlari. Endi mavzuchi mavzu. Mavzu. Bitta mavzu bor, chornoy mavzu, agar mos keladisiz. Ovozni o'zgartirishimi hojati yo'q. Chunki Rustam To'laganov bilan biror marta gaplashmaganmiz. Bir marta plus minus sahnada turib rol o'ynaganman. Xolos, undan keyin aloqa qilmayman. Bizni kuzatishi ham noma'lum, chunki sportsmenlar baribir trenovkada. Yo'q, kuzatayotgan bo'lishi ham mumkin yoki mumkin emas, uni bilmaymiz. Lekin bemalol ovozni o'zgartirmasam ham bo'ladi. Mavzu nima mavzu qilamiz? Adashib tushib qolish biz. Kimdir? Adashib tushib qolish. Yaxshi improvizatsiya. Bizda bilasizlar do'stlar, improvizatsiya tema bo'lsa bu. Ketdik. Bismillah. Ustam aka. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ya, bormisiz? Tuzimisiz? Qana bo'lasiz siz? Yaxshi rahmat. Yaxshi rahmat. Nimaga telefoningizni ko'tarmayapsiz?
kreditga magazindan narsalarni olib chiqib ketgansizlar. Bir oyda qilib beraman degansiz. Qana bolasiz, qattas hozir. Nima o'zingiz o'zingiz bir narsa qilib tushasiz? Kimsiz siz o'zi? Mashina qilib kredit olgandan keyin bir oyda qilib beraman, ishxonadan haydab yuboraman deyshiyap. Kim bilan gaplashyapsiz? To'lqin? To'lqinmisiz? Unaqa tanimaganga olmanglar mana, to'lqin deb yozib qo'yganman shu raqamni. Kreditga oldilaringiz, ikkita televizor, bitta xolodilnik, bitta gaz plita. Bir oyda qilib tashab ketaman deyodingiz. Men sizga ishonib hujjat ham qildirmadim, To'lqinbek. Qanaqa to'lqin, siz qanaqa saqlanib qolgan telefoningizga men bilmadim. Bu mening nomerim, brat. Bu sal boshqa yoqqa tushib qoldingiz menimcha. Sal jiddiylashmang, brat, unaqa. Men shu siznikimi mana oxir 57. Oxir 57 siznikimi? Ha, oxir 57 meniki. Xo'p. To'lqin deb yozilgan. Men siz o'zingizdan Mani ismim Javohir. To'lqinbek, menga qarang, o'tgan safar keldingiz, pasport kopiya ham bor, xolos, dokument inini mahalladan kopiya, bir yillik ish haqqi qilmayman. Yordam qiling dedi, ikkita televizor, ikkita xolodilniklar bilan chiqib ketdingiz, bir oyda qilib beraman deb. Unaqa bo'lsa, To'lqinbek. Brat, siz bilan menimcha sal gapimiz qovushmayapti. Xo'p, kimsiz siz? Qoldingiz-ku, lekin bilmadim-ku, lekin sal jiddiylashib ketyapsiz, sal joyingizni bilib gaplashavering, brat. Bu sal unaqa jak kerak emas, unaqa gaplar. Yoningizdami To'lqinbek? Ukajon, men ishdan haydab yuborishyapti. Bola chaqani kim boqadi? To'lqinning nomeri bas bu. Ha, kimi nomeri bo'lmasam, To'lqin deb yozilgan, boshqa nomer. Bu mening nomerim bu. Nima siz undan o'zidan o'z telefon qilib bir narsa qilib tushyapsiz bu? Ha, kimsiz siz? To'lqinning kimi bo'lasiz? Ha, To'lqin emasman men. Otim Rustam meni, brat. Bu agar anaq bo'lsam bizni. Qaysi Rustam? Qayerlisiz, Rustambek? Endi jam jalanaq deyin, qo'y otim Rustam meni. Endi jalanaq. Toshkentlimisiz? Shevezdan toshkentliklarga o'xshayapti. Toshkentdanmisiz? Ha, Toshkentdanman, brat. Toshkentdanman. Chiroyli gaplashyapman siz bilan, boydan beri baqirib tashyapsiz, bilmayman bir qanaqa nima, siz bilan ko'rishib olamiz shekilli. Yo, men o'zi sal urushqoqroqman, sportsmenman. Shuning uchun men hali просто tushuning, Rustamjon, men qarang, To'lqin degan bola keldi. Kelib, men kredit magazinida ishlayman. Keldi-da, televizorni bu qildi, hujjatlarni qilib kelasiz desam, aka shunga yordam qiling, hujjat qilmaydi dedi, pasport kopiyamni tashab keting, nomerimni bering dedi, bir oyda qilib beraman. Yo'q-da, bir oydan beri. Nomeri ha, mana shu nomerni berib ketganda, kim tanishingiz bormi To'lqin degan? Nomerimni berib ketgan bo'lsa, endi siz o'zingiz menga telefon qilsangiz, bir baqirib tashyapsiz, o'ldi kimligini bunda qiziqasiz, bunda o'zingiz To'lqin deb baqirib tashyapsiz. Ha, chiroyli gaplashaveringlar, aka, bu manimcha Chevizdan bir Toshkentlik emas, o'xshayapsiz, aka. Men viloyatdanman, Andijondan, Asakadanman. Bo'ldi, bo'ldi, uzr. Rustamjon, uzr, adashibman. Chiroyli gaplar. Uzr. Chiroyli gaplashing, nomas sizga, brat. Nima sizga yoqmayapti? Uzr, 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 Rustamjon, bo'ldi. Yo, yo, bo'ldi, bo'ldi, uzr, uzr. Ukajon, bo'ldi, uzr. Ming bor uzr. Salom. Salomat bo'ling. Yo, yo, uzr, men adashibman. Xo'p, uzr. Bo'ling, brat, gaplashamiz aloqadami? Xo'p, ming bor uzr. Vay. Bir ikki ishlayapti, qayerda yana qilamiz? Anaqa deyib tamomiy qochib ketishmi, bunaqami, bunaqami, kim to'laydi buni? O'zingdan Rustam yasab olasan, sal jizkiroq. To'lqinsan, sen tushundingmi, qalay tushundingmi, bari? Alo. Alo. Rustamjon. Yana qo'y, tinchlikmi? Menga qarang, men haqiqatda shu nomerni berishgan ekan, agar to'lqin bo'lsangiz, to'lqinman deng. Meni oma ishdan olib tashlashadi, ikkita bola bor uyda, oma och qoladi. Men daftarga qaradim, raqamni terdim. Unaqa ugrazat qilmang, kim bilan gaplashayotganingizni biling. Xo'p. O'zingiz olib qolmanglar keyin, aka deganingizdan keyin. Xo'p. O'zingiz olib ketib qolmanglar. Yo, men boksyorman, men hech kimdan qo'rqmayman. Просто men sizga aytayotganim,
Mana o daftarga yozib olgan edim. Shu nomerga qilsam yana to'lqin chiqyapti-da. Agar siz to'lqin bo'lib turib, ovozni o'zgartirib Rustamman deyotgan bo'lsangiz, o'ma, xapalashib qolamiz. Biroq siz menimcha boshqa qadr tushib qoldingiz, lekin siz aka kimdir hozir to'xtatmasa, keyin kimdir menimcha siz o'zingizga menimcha to'xtata olmaysiz, boshingiz yurish kerak, biroq. Yo, men birovdan qo'rqmayman, men qattasiz hozir. Qattasiz hozir ko'rishib olamiz. Haqiqatan Rustam bo'l, to'lqin bo'lmasangiz, men ko'rishaylik. Ma poyjadi ko'rishaman siz bilan. Mana siz bunaqa tapichkadan tepaga sakrab ketib qolasiz. Birat, men aytishim tushunmayman. Tapichkaga chekirib olayin, birat. O'zingiz bari kech bo'lganda telefon qo'yasiz, menga to'lqin deyapsiz, baqirib tajovoz, birat. Men sizni tanimayman. Men tanimaysiz, menga o'rgatib qo'yasiz uji. Ha, o'sha boradi deyapsiz, birat. Men o'sha kundan qo'rqaman faqat. Siz men tushunmadim sizni. Ya, o'sha kuni shu nomerni berib ketdilaringiz-ku. Ya bo'ldi, ko'rishamiz. Agar haqiqatda agar ko'rishsang to'lqin bo'lib chiqsangiz, lekin xafa qilaman, yo bola. Men 1 minutga olib bormayman men raqiblarim. Shuning uchun ham men ko'pchilik ana qiladi meni. Aka, siz meningcha primor men bilan ko'rishgandan keyin reanimatsiya ham sizni qabul qilmasa kerak. Bo'ldi. Bo'ldi, lakatsa tashlang. Bo'ldi, lakatsa tashlaysiz hozir. Men ko'rib boraman. Ikkita televizor xaladingni. Hali ko'ramizmi? Men perch qollasalaring perchatka kiyib ko'rib olamiz. Men birovdan qo'rqmayman. Prosta televizorda pul, xaladingni deb pul. Men sen sasirayapsan, sen bilan chiroyli gaplashyapti. Nima senga yoqmayapti, bola? To'lqin qani? To'lqin qani, to'lqin? Men to'lqin sizlar qiziqmisizlar ketib to'lqin qani deysizmi? Yo'q, sizga bo'lmaydi o'chirib. Shu raqamni egasi qani, raqamni egasiga bering, bo'ldi. Raqamni egasiga bering, to'lqinga bering, bo'ldi, aralashmang. Yo, men qana. Va qattan beraman. Men sizga to'lqinni biroq davlat o'zbekcha ko'rishingiz bilan. Bo'ldi. To'p kelasizmi o'chi? Men bitta o'zim boraman. Men bitta o'zim. Sparring qilamiz kerak. Xohlasiz ko'chada. Manu ishni hal qilish kerak, ertaga boshliq haydavoradi mani ishni. Yo'q, xo'p, shunda men sizni azob olib yuraymi, ko'chada yuraymisiz, birat? Siz tanlab oldingiz, siz zalda kaltingiz kuyotgan ko'chadan, siz chiqib o'tib kelaveringlar, birat, bitta o'zingiz manimcha kuchingiz yetmaydi. Men bitta o'zim, men shug'ullanib yurganimda, uka, sizlar hali yo'q edilaringiz. Men bo'ldi. Bo'ldi, qattas. Katta bo'lsa kerak, lekin ja bunchalik qilib tashlash kerak emas, lekin 82-yilmi? Men bilmayman, boya bir narsa deyapsiz, yana telefon qo'yasiz, mana Facebook o'tib qo'yasiz kech bo'lganda, birat, nima bu qanaqa gap? Xo'p, siz to'lqinmasmisiz? Bu gaplashsam, ashy tapchikingizdan tepib chiqib ketib qo'yasiz. Siz to'lqinmasmisiz? Siz bilan, birat, gapimiz sal qovushmayapti, bori siz bilan ko'rishib olamiz dedi. Yo, meni Rustambek, meni tushuning. To'lqin degan bola kelib shu raqamni berdi. Muammo bo'lsa shunga qilasiz aka. Televizor xaladingni qo'yib turing, bo'ldi, to'lqinni qo'ying bir chekkaga. Sizni e'tibor qozmang, go'zak qo'yib yuboradi. Birat, tilim kishi bo'lib kelinglar, uchga bir o'xshaman men. Men to'g'risi, mana o'g'il bola gap, mana ko'rasiz o'zimni, mana ko'rishamiz. Qaysi Toshkentga ko'rishamiz ham, yaqiniga boringmi siz oldingizga, qatga borish kerak, birat, mana uch kishi chiqaman, bilam chiqasizlar uch kishi. Men o'zim chiqaman, men hozir konkret Qo'qon Batirdaman. Toshkentga bir qadam, 2 soatda kirib boraman hozir. Prosta to'lqinni topib beringlar, bo'ldi menga. Bo'ldi, yo, qatta maski topib beraman. Qo'rqmasman, maski topib beraman. Kimmanmas, menga to'lqin topib berdi, hozir telefon qo'ysa, menga to'lqin topib berdi. Qatta maski to'lqin topib beraman kech bo'lganda, birat, o'zingizdan o'z telefon qo'ysa, menga qara kredit to'ladi, hozir menga. Olgandan keyin to'lash kerakda, bo'ldi, uzr, men adashibman, men hozir mana SMS yozgan, Telegramdan bir yozib ko'ray to'lqinga, uzr, Rustamjon, uzr, ming bor uzr. Sal qo'yingiz bosib oling. Qizishib ketdim, uzr. Telegramdan menga yozish shart emas, bu menga yozish shart emas Telegramdan. Yo'q. Sal qo'yingiz bosib. To'lqin menga yozgan edi, to'lqinga yozib ko'ray, men hozir gaplashay. Hop, endi siz qanaqa yozgan bo'lsangiz, menga telefon qilib kech bo'lganda, men ishimdan bezovta qilib sizga qanaqa bu? Alashingiz tushunmadim men sizni, bor-u. Uzr, Rustamjon. Bilolmayman siz bilan, biroq sizni urish kerakmi yo'q, nima qilish kerakligini tushunmayapsiz. Men bola, men boksyorman, men urganda vertolyotdan sopit edi nimayu, qanot edi nimayu, prosta men tashlaganman boksni. Yosh o'tdi, 82-yilman. Bo'ldi, Rustamjon, uzr, men to'lqinni topaman, uzr, ovora qilganmiz. Ko'rishingizda davlat uring mani shunaqa. Keling.
Bu yo yo bo'ldi adashibman uzr. Uzr adashibman uzr. Uzr. Bo'pti brat, sog'ling. Xo'p, endi qaytib kim? Nomerdaman, men Toshkentga borgandan keyin telefon qilaman, o'rtoqdaman brat, men bordaman. Toshkentga borgandan keyin men zvon qilaman brat, kerak, 2 soat kirib boraman deysiz, men biroz ishim bordi, men hozir. Ay ishimni qilib olaman, sizga Toshkentga borgandan keyin men telefon qilaman, 2 soat yetib keling brat, men bitta o'zim chiqaman. Yo yo yo, yo yo, uzr. Uzr Rustamjon, uzr, uzr, uzr. Men adashdim, to'lqinni topaman deb adashdim. Uzr. Uzr. Ya men tushundim endi, brat, bu telefonni qo'yolmaysiz, uzrga uzr qilish kerak edi. Men brat, men sizni tushunmadim, bu gapirdingiz, gapirdingiz, tilingizga kelgan gapni 3 kishi, 2 kishi deysiz. Ay endi bunadan javob berish kerak. Qana zbordasiz siz? Javob bormi? Tog'da zbor deyapsiz, futbolchimisiz? Nima deysiz? Futbol o'ynaysizmi? Tog'da zbordaman dedingiz. Endi turnovka qilib turamiz o'zimiz uchun, brat, endi sog'liq uchun sekin turnovka qilib turamiz, endi yetmaydi, endi men unaqaman, men bunaqaman deb bir xil. Bo'ldi, bo'ldi. Uzr, uzr, Rustamjon, uzr, uzr. Men o to'lqinni topay. Prosta ishxonadan ham telefon qilishyapti. Qiling topishingiz. Ishxonadan ham telefon qilib, kreditni yopmasang, oyligingni olasan yoki uchasan deyishyapti. Shuning uchun sal qizishib ketdim, uzr. Yo'q, gap bo'lishi mumkin emas, o'y inson, meni nima aloqam bor sizlarga meni? Nomering aloqam bor, o'zingiz telefon qo'yib, brat, menga haqli gapni gapirib tajovuz. Yo, nomerni yozib ketishgan ekanda, men shu nomerni berganda endi Rustamjon, tushuning, shu boshqa nom kimga qilaman mana? Uzr. Noto'g'ri berib chiqdi. Xo'p, salomat bo'ling, ishlarga omad, rivoj. Sog'bo'l. Qutinja qiyin bo'lib ketdi. Yo, to'g'ri. Jiddilash ketyapti, nima qilaman? To'lqin. Ana ikkinchi nomerimdan qilingda. Men to'lqindan so'rashmadim. Lekin aloqa qildingiz. Yo, yo, ikkinchi nomerimdan qiling. Uzma bay. Adam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bezovta qilmadimmi? Men tanimasiz kerak, men ismim To'lqinjon. Men so'rashmadim mabodo telefon qilib. Nima bo'ladi? Men hozir so'rayman, tushundingizmi? Ya, prosta so'rayapman, men so'rashmadim mabodo. Kredit oluvdimmi, sizning nomeringizni berib yubordim mana. Sizning nomeringizmi bu? Bu bankmas nomer sizningimi? Oxir 08. Aka, manaqa bo'lgan, xullas kelib, men kredit olib sizning nomeringizni berib yubordim, mana shu nomerda. O'shanga so'rashmadim mabodo, deyapman. O'rang, endi nima qilamiz endi? Kelasizmi endi so'rasiz mana, kelasizmi chaqirsiz? Yo, o'shani aka to'lab tursangiz, menda hozir pul yo'q edi. Ikkita xaladan, men ikkita televizor bu narsa oluvdim. Gapiro, olgan sizni yaxshiligingizga ishlating, nima siz bilan telefon qilib, men to'lqinman deyapman. Men sizni masalan sekretariyga bu kimiz masalan buxgalteriz emas, mana menga telefon qilib siz so'rasiz. Yo, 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 aka, siz meni sekretarim emas siz, men siz meni kumirimsiz, aka, men sizni muxlisizmanda. Endi brat, nima gaplashdim, nega bu? Bu odamdan kulib o'tiramizmi? Kim hozir telefon qildi? Bu men bilmadim, lekin o'shanga mabodo terishmadim deb so'rayapman. Kredit magazindagilar tergan bo'lsa kerak edi. Nima bor bu, birovni nomerini birov boshqa bir insonga berib, o'z ismingizni ketdi. Yo, birov demay, aka, biz men sizni muxlisizmi? Yaqinmiz pashti. Hop, endi muxlisiz brat, endi xalqiga gapirib yuboraveringiz. Ey, sizlar, yaxshi. Davay, mamna qilingmi, men bir 10 kunda Toshkentda bo'laman, davay, ko'rishingiz sizlar bilan. Oma, bir ko'rishib rasmga tushkim bor. Endi rasm yetdi, hozir rasm tushirilgan joy emas. Uzr, uzr, mabodo. Boshqa qadrib tushib qoldinglar-da, sizlar hozir bor, mana sizdan oldin bittasi telefon qildi, uni ham hozir tortamiz. Ha, terishdimi uje? Nima bu sizlar bu? Ey, mabodo yana terib qolinsa, qarang, qarang aka. Aka, men to'lqinman. Mabodo yana shu kredit masalasi terib qolsa, men nomerimni berib yuboring shularga, iltimos. To'lqinmi bu? Men to'lqinman, aka, to'lqinman.
10 kundan keyin Toshkentga tushaman. Men kakras bugun Toshkent edim, prosta ishim bilan yurdim men. Boya telefon qilib so'radi, boya kakras ko'rishib olardi o'zi. Boru Toshkentdanmisiz? Men Bekoboddaman aka, Bekobodda. Men Toshkentga kelib 10 kundan keyin vaqt beraman. 10 kunda Toshkentga yetib ola olasizmi? Aka 3 kunda boraman Toshkentga, 3 kunda. 3 kunda borasizmi? Aha. Bo'ldi, men sizga kakras mana shu nomerda bo'lsa, oxir 08 ekan, u bolaniki bunaqa ekan, mana bo'ldi, men u bolani ham nomerini mana saqlanib qo'yaman, kakras kelib o'ylanim. E, mabodo qarang, o'sha kungacha. Toshkentni ko'rishing, u bola ham hozir mana siz so'ragan bola ham, hozir menga nima u prikol qilib, nima bu 2 kishi bo'lib boramiz, 10 kishi bo'lib kelinglar, biroq kishi yetmaydi baribir. Nechi nomerdan qildi aka? Yes, vaqti ajoyib bola ekansiz, siz. Ya mabodo aytmoq, men uzr, mabodo agar o'sha 3 kungacha telefon qil, yana telefon qilib bo'lsa, men nomerimni berib yuboring, mana shu. Qilishim kerak, kech bo'ldi, 10dan oshiq otilib, qo'yib qo'yib. Bo'l, bo'l. Gaplashib ko'ring sizlar bilan. Uzr, uzr aka, bezovta bo'lganmiz, uzr. Yo, men tushundim sizni, men uzr deb qo'yib telefonni qo'yib qo'yib, sekin o'zingizga turasiz, men so'rashmadim, menga telefon qo'yasiz, men so'rashmadim deb. Kimdir ham nomerimni bergansiz, menga aytyapsiz hozir. Masum o'qilishingiz mumkin bo'lsa. Yo'q, men o'rtoq emas. Men bunaqa bilan gaplashasiz. Yo, agar sizni bezovta qilishgan bo'lsa, o'zim gaplashib hal qo'yaraman aka, o'shani bir so'rab qo'yay deydim. To'lqinmi desmiz? To'lqinmi? To'lqinjon aka, To'lqinjon. To'lqinjon bo'lsiz, To'lqinjon bo'lsiz, nima aytasiz? Men sizni o'z betda o'tirmasam, oshiqmaganman. Telefon qo'ys, meni ko'rishmadimi deydi. Tushunmovchilik bo'pti-da, aka, tushunmovchilik. Uzr. Sizlar qo'shib olamizmi biz bumizda? Va mana shunaqa qo'ying, 3 kundan 3 kun, 3 kun oldim men Toshkentga borishimdan 3 kun oldim sizga telefon qilaman, shu bolaga ham telefon qilaman, 2 soat Toshkentda bo'laman deb hozir. Bo'ldi, bo'ldi. Men o'taman oldingizga, Addush aka. Endi bo'ldi, sizlar hozir qanday javob berasizlar? Bo'l, bo'ldi aka, uzr, xo'p bo'ladi. Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'l, siz nomerda bo'ling, o'chirib qo'ymang faqat. Xo'p, nomeringizni. Bo'l, o'chmaydi aka, men shu nomerda bo'laman, xudo xolis. Ko'rishib olamiz siz bilan aka. Bo'pti, xo'p, xo'p, xo'p. Jiddiy ketyapti, bo'ldi, shu to'tni tugatib yuborish kerak. To'ti yonari nomerdan qilaylik. Va hazil vara bir dona. Buna holat bo'lmagan. Alo. Aka to'lqin qilmadimi? Boydan men telefon qo'ysam, aka bir gaplashib o'tsam, gap bo'lsin. Rustam aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rustam aka o'zingizmi? Rustam To'laganovmi? Rustam To'laganov, da-da aka. Aka, qarang, aka aloqa qiling, o'zingiz bosing. Qarang aka, mani ismim Elmurod, familiyam Haqnazarov, dizayndagi boshlovchi bo'laman. Siz bilan plus minusda bir rol o'ynagan edim sahnada, esladingizmi? Yo'q, odamsizdan kulishmas aka, qarang. Jon aka, hozir qattasiz, bemalolmi deysiz? Aka, qarang, buni qilishdan maqsad bir sportsmenlar bilan ham qildik. Voydot Elmurod degan ko'rsatuvim bor, YouTube uchun qilaman. Nomerni topib, shunaqangi bir hazillar qilaman. Nomeringizni Instagramda yozdim. Shu yoningizdagi bitta bola bor ekan, ismini ham hozir esimdan chiqarib qo'ydim. Shu bola tashadi. Shunaqa qilmoqchiman desam, men o'zim sizga vaqtini aytvoraman degan edi. Bugun mana hozir vaqtingiz top qilyapman. Xafa bo'lmadingizmi aka? bizi podpischilarimiz bor, yozadi. Sportsmenlarga qil deydi, yoki san'atkorlar, yoki o'qituvchilar mashtaqil yozishadi-da. Keyin men nomer top qilaman. Bu hazil, agar qo'ymadingiz, qo'ymayman. O'zi ani bolalar bor-ku, ani qadrli yaxshi insonlar bor, ancha o'tiradigan ustozlaringiz. Ha. O'zi o'tirib olib 4 kishi, 5 kishi odam ustidan kulgan paytda o'zi bir g'alati bo'ldi, mana endi mana hozir nima qildinglar? Yo'q. Aka, bu fortichka ko'rsatuvi, bu Voydot Elmurod degan ko'rsatuv aka.
Depler değil lakin yapıyor lakin bari. Aka YouTube. YouTube ketkeri sana toshni bir satır seni bolasizlar YouTube ketkeri yo bir singan ninglar ko'karib ko'tarib yuraveradilar. Yo xato bo'ldingiz baki qo'ymayman YouTube'ga qo'ymay qo'yaveraman. Nima deysizki qo'yaveraman qo'ymayman. Yo'q qo'yaveraman brat endi buni anaqasi yo'q. Endi talablar muxlisdan talab ekan mayli gap bo'lishi mumkin emas endi qo'yaveringlar endi qiziq chiqishga endi bu. Mayli ko'p odam ko'rsa endi ishni boshqa narsa endi. Yo'q. Ha, lekin hazil bu aka. Bu Brodusdan kulishmas. Men videoda boshida ham gapirdim. Bu kulishmas, shunchaki hazil aka. Aka, o'zingizda nima yangiliklar? Kechagi mana sportdamiz, xudoga shukrman. Nima qilaman? Davom etsa jangi tayyorlanib yakunlanadi. Qachon sizni mana shu kelayotgan oyda yoki keyingi jangingiz qachon aka? Agar chislosi bo'lsa, aytsangiz. Mayda xudo xolasi. May oyida. Ramazondan keyin xudo xolasi aka. Aka, yana bitta nima savol bor? Mana Instagramingizni bilaman. Unda o'zingiz o'tirasizmi Instagramingiz o'zingiznikimi? Mana o'zim hamma javob berish harakat qilaman-da. YouTube'da kanalingiz bormi? YouTube'da. Nima deysiz? YouTube'da kanalingiz bormi o'zingiz nomingizga ochilgan? Yo'q, YouTube'da kanalim yo'q. Faqat Instagramdasiz. Faqat Instagram'da da kanal açmaqchi bo'lganimizni sal endi to'g'ri kelmagan o'sha kichikni ochib qo'yganmiz. Bu har safar bu kirib, bu anaqa qilib, rasmlar qo'yib, bir narsa haqli gaplar gapirib, kichik ali to'qat bir sabr chidaniga. To'g'ri. Aka qarang, bizni kuzatayotganlar asosan chetda yurgan o'zbeklar, qozoq, tojik, turkman, Ozarbayjondan kuzatishadi. O'zimizning yurtimizdan juda ko'pchilik. Shu bir ko'rsatuvimizning oxirida bir esdalik bo'lib qoladi, bir tilaklar, tabriklar bo'lsa, bir o'sha sportchasiga yo'llasangiz xursand bo'lardi aka. Nima deymiz, hamma shu insonlarga musofirchi bo'lgan kalamiz, opalarimiz, singillarimiz hammaga yaxshi niyatlari yetsin, yaxshi bir niyatlar qilib o'sha yerda yurishdi mana. İloh niyatlari yetsin, muxlislaringizga ham hammasiga alangali salom endi nima deymiz boshqa endi nasrlar ham bizga biz bo'ldinglar endi yo'g'iga mana endi boshlab gaplar deymiz nima deyman boshlaymiz bo'ldingiz yo aka rahmat chiroyli tilak bo'ldi sog' bo'ling salomat bo'ling uchur Rustam aka xafagarchilik bo'lmadimi aka bu shunchaki hazil aka o'tgan safar Siz ikkinchi sportchisiz, Nursulton Ro'ziboyev bilan qilodi MMA jangchisi bilan. Bokschilardan birinchi bo'ldingiz. Yaxshi bo'ldi, yaxshi bo'ldi, beshkanmiz shu bolani. Birinchisi siz bo'ldingiz bokschilardan. Men ikkinchiman endi. Yo'q. Yo'q. Bunda men endi ikkinchimanman deb so'radim. Yo'q, bokschilardan birinchisi siz. Birinchimanman bu kishilardan. Ha, o'shanga xafa bo'lmaysiz aka, shunchaki plus minusda birga ijro qilganimizda haliga bir hazilda tushunishdi. Bir qoyil qolganman to'g'risi o'shanda. Shuncha bir haddim sig'ib qildim, xafa bo'lmaysiz aka. Ishlaringizga omad, sog' bo'ling. Ketmadingiz. Charchamay aka, sog' bo'ling. O'zimning nomerimdan telefon qilaman aka. Bo'ldi, xo'p, rahmat. Xo'p, aka, sog' bo'ling. Xo'p. Bo'ldi, yo'q. Mana azizlar, bugungi dasturimizni aziz mehmoni ajoyib boksyor Rustam To'laganov bo'ldi. Albatta, Rustam To'laganov bilan bo'lgan hazilni to'g'ri tushunasizlar. Men boshida ham aytaman, bu hech kimni ustun kulish uchun o'ylab topilgan proyekt emas. Aksincha, odamlarni kuldirish uchun o'ylab topilgan proyekt. Endi hozirgi kunda nima deydi? Odamlarimiz odamlarni kuldirishdi, kimdir bachkanalikka yo'yapti, kimdir odam ustun kulishga yo'yapti, yana kimdir nimadirlar deyapti, endi negativlar bor. Lekin aslida odamni kuldirish uchun qilinayotgan harakat sifatida qabul qilasizlar. Rustam To'laganovni sabriga esa qoyil qoldik. Ishlariga rivojlab qolamiz va may oyida bo'lib o'tadigan Rustam To'laganovni o'sha ringdagi jangida faqatgina omad tilaymiz. Yurtimiz bayrog'ini bokschilardan ko'ngil to'q. Faqatgina yuksaklarga ko'tarib, faqat oltin, kumush, bronza bilan bosib tashlashlarini tilakdoshimiz. Rustam To'laganovning Instagram sahifasini qoldiraman. Albatta kiringlar rasmlariga, videolariga. Voydot Elmiroddan salom yoki To'lqin Qani.
Bunu yazıp bizeleriz. Cide ya kırsan bulanız. Sağlıklar selamet böyle. Nazattaki çıkışlarda görüşmek üzereyiz. Ehtiyat kılasılar. Kamil Elmurat Ağnazarov ve Bahadır Arzcanık oldu. Sağlıklar.